Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana nimchalarimizni xilma xil rangchasidan keldi. Oldi tugmachalik nimchalarimiz xilma xil rangchalardan keldi. Vay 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 degan variantlardan keldi. Buni mana bu rangchasidan, mana bu rang, bu hammasi пачка пачка chiqyapti bu yerda. Mana bu rangchani qara, gap yo'q. Lekin mana bu, vay vay, mana buni qara, bu rangchani qara. Keyin mana bunga qarang. Bu mana bular бюджетный variant, bular arzon variantchalar. Kattasi manga, maydaroqlari ham bor. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, rangchalari ko'rdilaring, 4-5 xil rangchasidan kelgan. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Bular ham ichi issiq junlik chaponchalarimiz, nimchalarimiz.